O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2017-yil 21-apreldagi 2017-2021 yillarda maishiy chiqindilar bilan bog'liq ishlarni amalga oshirish tizimini tubdan takomillashtirish va rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 2916 sonli qaroriga asosan Qoraqalpog'iston Respublikasi toza hudud davlat unitar korxonasi tashkil etilgan. Korxonaning Amudaryo tumani filialiga qattiq maishiy chiqindilarni to'plash uchun 9.9 gektar yer maydoni ajratilib, ro'yxatdan o'tkazilgan. Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashining 2020-yil 3-apreldagi 96 sonli qaroriga ko'ra, ko'p xonadonli yoki yakka tartibdagi uylarda istiqomat qiluvchi bir nafar shaxs uchun bir hisob birligiga to'g'ri keladigan qattiq maishiy chiqindilarni yig'ish me'yori 750 gram qilib belgilangan. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2018-yil 22-noyabrdagi qattiq maishiy chiqindilarni to'plash va olib chiqish uchun to'lovlarni to'lash tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni ijrosini ta'minlash maqsadida qattiq maishiy chiqindilarni to'plash va olib chiqib ketish bo'yicha xizmatlar uchun jismoniy shaxslar tomonidan majburiy to'lovlarni to'lash va hisobini yuritishning yagona elektron tizimi shakllantirilgan. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2018-yil 22-noyabrdagi qattiq va maishiy chiqindilarni olib chiqish tizimini to'lovlarni tubdan takomillashtirish to'g'risida 5580 farmoniga asosan har bir kishiga qattiq maishiy chiqindi uchun majburiy to'lovlar tasdiqlangan. Shuningdek, Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashining 2020-yil 3-apreldagi 96 sonli qaroriga asosan har bir kishiga 750 gram qattiq maishiy chiqindi chiqishi belgilab qo'yilgan. Hozirda ovul va mahalla fuqarolar hududlari ko'chalaridan aholilarga grafik asosida, shartnoma asosida signal usulida xizmat ko'rsatib kelmoqda. Lekin 1-aprel holatiga aholilarning debitor qarzdorligi 877 million 223 554 so'mni tashkil qiladi. Shu qarzdorliklarni undirish maqsadida 6 oydan buyon to'lov qilmagan va 100 mingdan qarzdorligi oshgan fuqarolar sud javobgarligiga tortilmoqda. Shu maishiy chiqindidan ozgina qarzim bor, qarzdorlik. Shuni toza hudud xodimlari agohlantirdi. Vaqtinda to'lash kerak ekan. Oldindan agohlantirdi. Hozir shu qarzimni to'ladim. Aziz yurtdoshlar, shu maishiy chiqindidan qarzdorligingiz bo'lsa, o'z vaqtinda to'lab boringlar. Oyma-oy to'lam majburiy ekan. Qoraqalpog'iston Respublikasi Toza hudud davlat unitar korxonasining Amudaryo tumani filiali tumandagi 48 ta ovul va mahalla fuqarolar yig'inlar raislari bilan birgalikda jismoniy shaxslarga maishiy chiqindilarni to'plash va olib chiqish uchun xizmatlar ko'rsatish bo'yicha ommaviy shartnomalar tuzgan holda hududlardagi aholiga xizmat ko'rsatib kelmoqda. Ayni paytda Amudaryo tumanidagi 90460 nafar aholiga xizmat ko'rsatilmoqda. Qoraqalpog'iston Respublikasi Toza hudud davlat unitar korxonasi Amudaryo tumani filialida aholiga xizmat ko'rsatish uchun mo'ljallangan 18 ta maxsus texnikalar mavjud bo'lib, 14 ta axlat tashuvchi, 1 ta multilift, 1 ta assinizator, 1 ta buldozer aholiga davlat idoralari hamda tadbirkorlik subyektlariga xizmat ko'rsatib kelmoqda. Hozirgi kunda korxonada 54 nafar ishchi xodimlar mehnat qilishmoqda. 2022-yil boshidan shu kungacha aholidan maishiy chiqindi uchun jami tushgan tushum salkam 500 million so'mni tashkil etadi. Shunday bo'lsa-da, aholining debitor qarzdorligi 877 million so'mdan ortiq bo'lib, ushbu qarzdorliklarni undirish maqsadida zarur choralar ko'rilmoqda. Ko'rsatilgan xizmatlar uchun 6 oy davomida to'lov qilmagan va qarzdorligi 100 ming so'mdan oshgan jismoniy shaxslar ustidan sudga da'vo arizalari kiritilmoqda. Xususan 2022-yil boshidan beri 226 nafar abonent pochta orqali ogohlantirilib, 83 nafar abonent qarzdorligi sudga kiritilgan. Ayni paytda tumandagi 125 ta xo'jalik hisobidagi tashkilotlar bilan ham shartnomalar tuzilib, korxona tomonidan xizmatlar ko'rsatilmoqda. Yuridik tashkilotlarga ko'rsatilgan xizmatlardan joriy yil davomida 60 million so'mdan ortiq tushum bo'lgan. Debitor qarzdorlik esa 171 million so'mdan ortiqni tashkil etadi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashining 2020-yil 15-iyundagi qaroriga asosan jismoniy shaxslarga bir kishiga 2600 so'm, yuridik tashkilotlar uchun esa bir kub metr chiqindini olib chiqish uchun 52900 so'm to'lov qilinishi belgilangan.
Qoraqalpog'iston Respublikasi toza hudud davlat unitar korxonasining Amudaryo tumani filiali xodimlari ovul va mahallalar hududidagi ko'chalaridan qattiq maishiy chiqindilarni tasdiqlangan jadval bo'yicha shartnoma asosida signal usulida olib chiqib ketilishini ta'minlamoqda. Zero atrof muhit tozaligi xalq salomatligi garovidir. Bizlerden Biruni mahallamızda şu Galiba köçesinde 46 ta hocalık var. Şulardan hemmesinin çıkındılarını, etraf muhitlerini tazalaşta taza hudud kadımları yaxşı işləp gelmektedir. Daima öz vaxtıda gelip çıkındılardı alıp getirdi. Şalıbarcayda kürməqəm tapıladı. Tanqidiyem azmaz açış gerek. Yaşlar aynıqsa özlerinin yiyip taşap getirdiler konfet kağızlarını. Bunların mehnetlerini kadirləyip organın sizlerde tazalıqqa raya kılışınızda yerden buna viruslar bolup kesellik alıp kelişi mümkün. Suyayak şunday nerselerde kurup kalamız. Köçelerde ahlatlar yatkanını kurup kalamız. Yaşlarga şunday təlim terbiye verip kıymaktamız. Lekin vaxtı da verbirem. Şu arasında tertip buzuçularda uçuratıp duramız. İltimas. Bunlar ham işçi kadınları buralardan ata anası. Şuların mehnetini kadırlap görgenin yaşlar. Daima taza bolışka, şularga yardım berişke, aynıqsa yaş yigit eken rahbariyeti. Şunun işlerinde muvaffaqiyet dilimiz. Bundan kelgusi de bundan ham yaxşıraq hizmet kılıp, daima halkımızın rahmetine sazavar bolışına tilep kalamız. Yaşlar aynıqsa sizlerden iltimas, tazalıqqa rüya kılın. Buralardan ata anasının qadır kımmatını bilinler. Özleriniştin kelgüsü de sağ salamat yürüsünüzge bunların kette sesi var, şunların mehnetini kadırlap daima yaxşı gelecek oğlat bu çıkışınızda tilek dilimiz. Bunların rahbariyetinde yaxşı işçi kadınlar, şoförler, hemmesine rahmetler aytamız. Amudaryo tumanining Amir Temur nomli ovulidagi 62 sonli umumta'lim maktabida tumandagi taniqli ustoz ijodkorlar ishtirokidagi 3 avlod uchrashuvi hamda amaliy fanlar oyligi doirasidagi tadbirlar tashkil etildi. 19 aprel kuni bo'lib o'tgan tadbirlarga elda taniqli va ardoqli ijodkorlar Tursunboy Abdullayev va Ahmad Nafasovlar tashrif buyurdilar. Ustoz ijodkorlar hayotlari va ijodi, o'z qalamlariga mansub nasriy va she'riy to'plamlari, yangi ijod namunalari haqida o'quvchilarga so'zlab berdilar. Uchrashuv davomida shoir Tursunboy Abdullayev o'zining 2021-yilda bosmadan chiqqan 1001 salom va yangi salomlar nomli asarini ham tanishtirib o'tdi. Muallifning ushbu asarida o'zbek xalqining milliy urf-odat lardan kelin salom va uning bir qancha turlari haqida aytib o'tilgan. Shuningdek, kitobdan o'rin olgan kelin salomlarida aytiladigan turkumlardan namunalar o'qib eshittirdi. Ustoz ijodkor Ahmad Nafasov taniqli salomchi Tursunboy Abdullayev hayoti va ijodiga bag'ishlab yozgan Salomchi mening unvonim kitobi uning yaratilish tarixi haqida ham ma'lumotlar berib o'tdi. Uchrashuv maktab jamoasi va o'quvchilarida iliq taassurotlar qoldirdi. Ijodkorlar bilan o'tkazilgan suhbatdan o'quvchilardagi ijodga, kitobxonlikka bo'lgan qiziqish yanada oshdi. Tadbirda maktabning 9 sinf o'quvchisi Nazokat Rajapova, 11 sinf o'quvchisi Mahliyo Sharipova, 10 sinf o'quvchisi Marhaba Turaboyeva kabi maktabdagi havaskor shoira qizlar o'zlarini qiziqtirgan savollarini berishdi va ijodkorlarning she'rlaridan namunalarni yoddan aytib davraga jo'shqinlik baxsh etishdi. Shundan so'ng aprel amaliy fanlar fan oyligi doirasida maktabning texnologiya fani o'qituvchisi Laylo Nurmamatova 6 sinflarda dop tikish va doppilarga andoza olish mavzusida ma'naviy ochiq dars tashkil qildi. Dars davomida o'quvchilarga doppilarning o'lchamini olish, tikishda foydalaniladigan iplar, ishlatiladigan choklar, tanlanadigan matolar to'g'risida tushunchalar berildi. Amaliy tarzda andoza olish va chok ishlatishlar ko'rsatib berildi. Boshlang'ich sinf o'qituvchisi Bahor Arikova ham 1-sinfda matematika fanidan
İki amalli masalalar mavzusida namunavi ders tashkil qildi. Darslar zamonavi uslublardan, yangi pedagogik texnologiyalardan foydalanilgan holda o'tildi. O'quvchilar guruhlarga bo'linib, o'zlashtirilgan bilimlarni yana sinovdan o'tkazishdi. Qiziqarli o'tilgan mavzular o'quvchilarga juda manzur bo'ldi. Shu kuni farzandimga kitob sovg'a qilaman aksiyasi doirasida kitoblar ko'chma do'koni tashrif buyurdi. Ko'chma do'kondagi turli mavzulardagi adabiyotlar, she'riy va nasriy asarlardan iborat kitoblardan har kim qiziqishiga qarab tanladi. O'quvchilar va ularning ota-onalari o'zlari yoqtirgan kitoblarni xarid qilishdi. Ijodkorlar bilan o'tkazilgan suhbat, qiziqarli o'tgan ochiq o'quv mashg'ulotlari, turfa kitoblar to'la rastalar, maqol va shiorlar, turli ertak qahramonlari rasmlari tushirilgan bannerlar tadbir ishtirokchilariga yuqori, ko'tarinki kayfiyat baxsh etdi. Tafsilotlarga boy o'tgan tadbirlar barchaga birdek manzur bo'ldi. Kundalik turmushimizda insoniy xavfli vaziyatlarga tushib qolish ehtimoli katta. Bu turmushdagi jarohat, transport yoki sanoat avariyasi, yong'in, suv toshqini, sel oqimi yoki boshqa tabiiy hodisalar bo'lishi mumkin. Bunday vaziyatlarda holatni baholay olish, to'g'ri harakat qilishga tayyor turish jabrlanganlar sonining kamayishiga va moddiy zararning kamayishiga olib keladi. Amudaryo tumanida 1-aprel kunidan 1-may kuniga qadar bo'lgan davr favqulodda vaziyatlarning oldini olish va fuqaro muhofazasi oyligi deb belgilandi. Tuman hokimi fuqaro muhofazasi boshlig'ining shu yil 31 martdagi tegishli buyrug'i talablariga asosan oylik doirasida hududlarda tadbirlar o'tkazilib, fuqarolarning favqulodda vaziyatlarga tayyorgarlik holati ko'rib chiqilmoqda. Joriy yilning 19-aprel kuni navbatdagi tadbir 16 sonli maktabda tashkil etildi. Unda tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi mas'ullari, maktab direktori Ravshanoy O'rozboyeva, chaqirqa qadar boshlang'ich tayyorgarlik rahbari Akmal Saidov hamda maktab o'quvchilari ishtirok etdilar. Tadbirda ta'kidlanganidek, xavf tug'ilganda tezlikda qanday vaziyat yuz berganligini baholay olish, xavfning favqulodda vaziyatga aylanishiga yo'l qo'ymaslik, xavfli vaziyatdan chiqib ketish uchun to'g'ri harakat qila bilish alohida ahamiyat kasb etadi. Bunday vaziyatlarning muvaffaqiyatli tugashiga odatda insonning qiyinchiliklarni yengishga bo'lgan tayyorgarligi hisobiga erishish mumkin. Mazkur oylikni o'tkazishdan maqsad tabiiy va texnogen tusdagi favqulodda vaziyatlar yuzaga kelganda maktab o'quvchilarining to'g'ri harakat qilish ko'nikmalarini takomillashtirish, fuqaro muhofazasi bo'yicha tuzilgan guruhlarni kechiktirib bo'lmaydigan avariya va qutqaruv ishlariga tayyorgarligini kuchaytirishdan iborat. Shuningdek, favqulodda vaziyatlar yuzaga kelganda fuqaro muhofazasi guruhlarining o'z majburiyatlarini aniq va to'g'ri bajarishini amaliyotda sinash va o'rganish, tuman fuqaro muhofazasi xizmatlarining hamkorlikdagi harakatlarini takomillashtirish kabilar ham ko'zda tutilgan. Shuningdek, favqulodda vaziyatlar yuzaga kelganda fuqaro muhofazasi guruhlarining o'z majburiyatlarini aniq va to'g'ri bajarishini amaliyotda sinash va o'rganish, tuman fuqaro muhofazasi xizmatlarining hamkorlikdagi harakatlarini takomillashtirish kabilar ham ko'zda tutilgan. Tadbir mas'ullar kuzatuvida ikki bosqichda olib borildi. Birinchi bosqichda maktabda yuzaga kelishi mumkin bo'lgan favqulodda vaziyatlarda fuqaro muhofazasi guruhlari va maktab rahbariyatining harakatlari mavzusida o'quv mashqining nazariy qismi o'tkazildi. Maktab ichkarisida o'quvchilarga kutilmaganda favqulodda hodisalar sodir bo'lib qolganida bajarilishi lozim bo'lgan harakatlar tushuntirildi va buni amaliyotda bajarish uchun o'quvchilar guruhlarga bo'lib olindi. Ikkinchi bosqichda maktabda kutilmagan avariya hodisalar sodir bo'lganida dastlabki harakat qilish jarayonlari bajarildi. Favqulodda holatda jabrlanganlarga maktab fuqaro muhofazasi guruhlari tomonidan birinchi yordam ko'rsatish, og'ir ahvolga tushganlarni qutqarish kabi ishlar amalda ko'rsatib berildi. Tadbirda maktab rahbarlar tarkibi va fuqaro muhofazasi tuzilmasidan 44 nafar o'quvchilar, tuman favqulodda vaziyatlar bo'limidan 2 nafar xodim va maktab o'qituvchi va o'quvchilaridan 65 nafar qatnashdi. Tadbirga tashrif buyurgan mas'ullar tadbir davomida ishtirokchilarning amaliyotda yo'l qo'ygan kamchiliklarini ko'rsatib berishdi. Shuningdek, bunday kamchiliklarga yo'l qo'ymasliklari kerakligi, favqulodda vaziyatlarga doim tayyor turish lozimligi, aks holda kutilmagan xavfli hodisalar og'ir oqibatlarni keltirib chiqarishi mumkinligi aytib o'tildi.